Yana biz ijodiy jamoamiz bilan uzoq safarga otlanganmiz. Respublikamizning yana bir so'lim go'shalarining biriga tashrif buyurmoqchimiz. Qiziqyapsizmi? Unday bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting. Biz respublikamizning eng so'lim go'shalaridan biri Sirdaryo viloyatidamiz. Xush kelibsiz. Va nihoyat biz manzilga yetib keldik. Yangiyer shahridagi Yangiyer sanatoriyasi. Bilasizmi hozir biz qayerdamiz? Biz sohil ekoturizm dam olish maskanidamiz. Ya'ni Sirdaryoni shundoqqina qirg'og'damiz. Ana shunaqa gaplar. Toshkent markazidan Sirdaryo viloyati Guliston shahrigacha 120 km. Yengil avtomobilda bu masofani o'rtacha 2 soatda bosib o'tishingizga to'g'ri keladi. Sirdaryo viloyati O'zbekiston Respublikasining markazida joylashgan bo'lib, 1963-yilda tashkil topgan. U mamlakatning sharqiy va g'arbiy viloyatlarini bir-biri bilan bog'lab turadi. Viloyat poytaxtga yaqinligi, Qozog'iston va Tojikiston respublikalari bilan chegaradoshligi, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish hamda qayta ishlash uchun yetarli xom ashyo bazasiga ega ekanligi, sanoat rivoji, mehnat resurslari bilan ta'minlanganligi, infratuzilma obyektlarining mavjudligi bilan ajralib turadi. Viloyat hududida 8 ta tuman, 3 ta shahar va 222 ta mahalla fuqarolar yig'ini bor. Va nihoyat biz manzilga yetib keldik, ya'ni Sirdaryo viloyatining Guliston shahridamiz. Dastavval biz ijodiy jamoamiz bilan mehmonxonaga joylashib va undan keyin esa ishga kirishamiz. Mana mehmonxonaga ham joylashib oldik. Ana endi esa ishga kirishamiz. Biz aynidan Guliston shahrining markazi tomon yo'l oldik. Guliston shahri kun sayin chiroy ochmoqda. Yangi uylar, inshootlar, ravon ko'chalar, saylgohlar, mahallalarda amalga oshirilayotgan obodonlashtirish ishlari havasga arzigulik. Ishoning, yangilanayotgan Guliston uzoq vaqt shaharga qadam qo'ymaganlarni bugun hayratga solmoqda. Anadan biz Sirdaryo viloyati Guliston shahri markazida qad rostlagan Alisher Navoiy nomidagi bilimdonlar maskanidamiz va bu yerning markazida ham uzoqdan ko'zingizga tushadigan narsa shuki, ulug' bobo kalonimiz Mir Alisher Navoiy hazratlarining haykallarini ko'rishingiz mumkin. Va bilasizmi, bu yerga ko'plab o'sha adabiyotshunoslar, adabiyotshunavandalar, qolaversa aynan she'riyatga ixlosmand bo'lgan insonlar bu yerga kelib, tez-tez yig'ilishlar o'tkazib turishadi va bu yerda yoshlarimiz bepul Wi-Fi
xizmat turlaridan ham foydalanishlar mumkin. Qolaversa, mana bunday ko'chma kutubxonalar ham bu yerda mavjud. Xullas kelam, kitob ixlosmandlari o'zlari bu yerga kelib, xohlagan kitoblarni olib, mutolaa qilishlari mumkin. Bu yerda sharoitlar yaratilgan, xohlagan o'rindiqqa borib, soya salqinda maza qilib kitob o'qishingiz mumkin. Va shu bilan birgalikda agar mabodo kitob sizga yoqib qoladigan bo'lsa, uni o'zingiz bilan xarid qilib, olib ketish imkoniyati ham sizda bor. Mubolag'a emas, qachonlardir tanlash imkoniyati cheklangan shahar ramzi maqomi endi bir-biridan go'zal imoratlar va maydonlar aro talash bo'lmoqda. Ulardan biri hech shubhasiz me'moriy yechimiga o'zbekona, ruh bash etilgan, havosi rayhon va jambillar, gul va gulzorlar iforiga to'liq Alisher Navoiy nomidagi bilimdonlar maskanidir. Bu betakror maskan endi Gulistonning, Sirdaryoning tashrif qog'ozlardan biriga aylangan go'shadir desak, adashmagan bo'lamiz. Orazin yopqoch ko'zimdan sochilur har lahza yosh, bo'ylakin paydo bo'lur yulduz nixon bo'lg'och quyosh. Bu misralarni bitganda Alisher Navoiy juda ham yosh edi va uning ustozi shunday degan edi. Vo ajab. Agar mumkin bo'lsa, erda o'zimning farsida bitxon 12 ming baytimni mana shu 2 misraga almashtirgan bo'lar edim. Va albatta shak shubhasiz bu yosh Alisher uchun katta mukofot bo'lgan. Ajab emas, bizning diyorimizda ham aynan yaratilayotgan shart-sharoitlardan unumli foydalangan holda mana shunday bir buyuk bobo kalonimizdek yosh adabiyotshunoslar, shoirlar yetishib chiqsa. Ko'ribdir ey ko'ngil ahli jahondan yaxshiliq. Kimki ondan yaxshi yo'q, ko'z tutma ondan yaxshiliq. Bu yerni sayr qilar ekansiz, aynan mumtoz o'zbek adabiyotidan lavhalarni ko'rishingiz mumkin. Bugun shahar markazi ko'rinishi tubdan o'zgargan. Bu yerga yondosh teatr, yurt bayrog'i, xotira maydonlari, amfiteatr, yangilangan istirohat bog'i va undan nari sohil bo'yi sayilgohlari, qo'sha-qo'sha musiqali rangdor favvoralar, uzoq yaqindagi yangi-yangi binolar, kengayib ravonlashgan ko'chalar bularning bari bugungi Guliston portretidagi eng diltortar chizgilardir. Yurt bayrog'i maydoniga kelarkansiz, u yerda siz 65 metr balandlikdagi flagstokka o'rnatilgan ulkan bayroqni ko'rishingiz mumkin. Va bilasizmi, yana birozgina hozir issiq bo'lgani uchun deyarli odamlar bu yerda kam, lekin aynan salqin tushishi bilan, ya'ni kun cho'kishi bilan bu yer sayyohlarga gavjum bo'ladi. Qolaversa, yo'lning narigi tarafida ham xotira maydonini ko'rishingiz mumkin. Xullas kalom, aynan shahar aholisi va tashrif buyurayotgan sayyohlar bu yerda tungi va kunduzgi manzaradan bahramand bo'lishlari mumkin va maza qilib dam olishlari ham mumkin. Bugungi Mirzacho'l deb atalgan voha katta kenglikka ega bo'lgan Sirdaryo viloyatidir. Bugun viloyat markaziga e'tibor berib qarasak, mening Gulistonim degan yozuvga ko'zimiz tushadi. Mirzacho'l deb atalgan voha gullar bilan burkangan go'zal bir maskan Gulistonga aylandi. Har bir ko'chaga alohida-alohida e'tiborlar, alohida nomlar qo'yilish boshlandi. So'nggi yillarda ko'rib turganingizdek, ko'p qavatli uylar qurilishlari amalga oshirilmoqda. Ko'chaning kengligi obodonlashtirish ishlariga juda katta e'tibor berilyapti. Bu o'zgarishlar birinchi navbatda xalqimiz uchun bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi navbatda o'sha viloyatimizga tashrif buyuruvchilar uchun,
nafaqat kunduz kuni, balki kechki kunlarda ham ularga shart-sharoitlar yaratish, o'sha ko'rkam manzaralarni ularda ko'ngillarida bir yorqin taassurotlar qoldirish uchun barcha mana shu bo'layotgan o'zgarishlar o'z aksini topmoqda. So'nggi yillardagi o'zgarishlarga keladigan bo'lsak, aynan turizm yo'nalishlarida ko'plab o'zgarishlar bo'lyapti. Medturizmga katta e'tibor berilyapti. O'nlab diagnostika markazlari, kardiologiya, ko'z shifoxonalari, stomatologiya kabi ko'plab meditsinaga oid yo'nalishlar rivojlantiryapmiz. Biroz issiqligini hisobga olmaganda sayohatim juda ham bir qiziqarli tarzda davom etyapti va biz Sirdaryo viloyati bo'ylab kichkinlikni sayohatimizni davom ettiryapmiz va aynidam Sirdaryo viloyati Xavas tumani Xavas arxeologik yodgorligiga keldik va u yerni ham birgalikda ko'zdan kechiramiz. Sirdaryo o'ziga xos bo'lgan 2200 yillik tarixga ega. Buni isbotlovchi aniq bir tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, Sirdaryoning o'ziga xos bo'lgan arxeologik manbalari etnik tarixi, tarixiy va ilmiy manbalari, geografiyasi, ekologiyasi, demografiyasi borligini ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz, so'zingiz. Sirdaryo viloyati Xovos tumani Ko'hna Xovos qishlog'imizga xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Ko'hna Xovos qishlog'imizda 7 ta guzar bo'lgan. Har bir guzarni o'zini nomi bo'lgan, o'zini yaqinida joylashgan ziyoratgohi va o'zlarini masjidi bo'lgan. Bu yerda 4 ta ziyoratgohimiz bemalol barcha imkoniyat sharoitlar qilingan. Bu yerda oldin karvonsaroy bo'lgan. Masalan, vodiy tomondan kelishsa, shu yerga dam olib, barcha sharoitlar bo'lgan. Shu yerda bir kun tunab, keyin Samarqand va Buxoro tomonlariga o'tib ketganda ular. Bu yer karvonsaroy bo'lgan. Butun atrofi tepalarda odamlar yashagan. Bu yerdan eng oxirgi odam 1960-yil ko'chib ketgan bu yerdan. Tanimayman, mana bu yer Bobo Jobir ziyoratgohiga kiryapmiz. Marhamat, kelinglar. Marhamat. Mana ziyoratgohimizning birinchi bu xonasi. Ichkariga qabrlari bor. Bobo Jobirni shu yerga dafn qilganlar. Qadimiy Xovos shahri nafaqat Sirdaryo balki butun Mirzacho'l hududidagi eng katta va ko'hna yodgorlikdir. O'rta asrlarda gullab yashnagan bu shahar xarobalari bugungi Xovosning janubi g'arbida, Karvonsaroy qishlog'i qarshisida joylashgan. Bu yer oldin bunchalik sharoit yaxshi emas edi. Xonalar bor edi, lekin bunaqangi chiroyli, bunaqangi masalan bir odam ko'rsa agar ko'zlari qonadigan darajada emas edi. Hozir undan keyin mana ichini ham tashqarisini ham 100% 2020-yilda bu ishlar yakuniga yetdi. Mana hozir sizlar ko'rib turganingizdek chiroyli bir ko'rinishga keldi. Undan tashqari mashtimizning ichida ichimlik suvi yo'q edi. İçimlik suvi bilan masalan ta'minlandi. Ziyoratgohimizning hovlisiga 500 ga yaqin har xil manzarali daraxt va gullar keltirildi. Chiroyli bir tahoratxonalar qilindi. Keladigan odamlar uchun yo'limiz ahvoli sal og'ir edi. Ziyoratgohimizga mana kelishlik uchun asfalt qilindi. Ziyoratgohning ichi va tashqarisi butun kirib keladigan yo'llarni chiroq yoritgichlar o'rnatildi. Kechqurun kelsangiz ham yop yorug' bu yer.
köhne havas kışlağımızda ziyaretgahlar 21'te. Ularını 4'tesi de barcha şaroitler kılıngan, bemalol kirib, ötirib, dualar kılıp, bahraman bölüp çıksa bo'ladi. Qolganlari da belgiler boru, belgilab qo'yilgani, lekin bunaqa hali ko'rinishda emas. Qolgan mana masalan yana ziyoratgohimiz, Xadicha bibi ziyoratgohimiz, Sher bobo ziyoratgohimiz va Yusuf bobo ziyoratgohlarimiz bor. Ularni ham bemalol bir borib ko'rib, ularni tarixlardan bahraman bo'lishlaringiz mumkin bemalol. ...1987-1988 yıllarda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Arxeologiya Institutining mashhur olimlari Xovos tepaligida arxeologik qazish ishlarini olib borishdi va unda qadimiy qatlam mavjud ekanligini aniqlashdi. Topilmalar manzilgohning 2000 yillik tarixga ega ekanligini ko'rsatdi. Topilmalardan ma'lum bo'ldiki, Xovos miloddan oldingi 4-asrdan milodiy 10-asrga qadar qadimgi Farg'ona, Choch, ya'ni Toshkent va So'g'dga boradigan savdo yo'llari chorrahasida joylashgan qulay va muhim manzilgoh bo'lgan. Bu yerda jami 7-ta masjid bo'lib, ular Qizil masjid, Namozgoh, Oq masjid, Qal'a, Yusufcha, Bolo hamda Shonatarosh deb nomlangan. Har bir masjidda madrasa ham bo'lgan ekan. Qadimda Xovosda 7-ta mahalla va 7-ta xovos bo'lgan ekan. Qadimgi xovos orqali Buyuk Ipak yo'lining savdo karvonlari o'tgan ekan. Bilasizmi, eski xovos o'zining so'lim tabiati, go'shalari va go'zal binolar bilan hatto Amur Temurni ham mahliyo etgan ekan. Shu sabab bo'lsa kerak, Buyuk bobo kalonimiz Sohib Qur'on o'zining bitiklarida bu joyni xovos qilsa arziydigan joylar ekan deya ta'riflagan. Bugungi kunda Xovos tarixini o'rganish va uni targ'ib qilish, Xovos tepa yodgorligini hamda unga yondosh ziyoratgohlarni sayyohlik markazlaridan biriga aylantirish uchun jiddiy ishlar amalga oshirilmoqda. Bu yerda Ko'hna Xovos madaniy merosini asrab-avaylab saqlash markazi tashkil etilgan. Bu markazning faoliyati tarixni o'rganish, arxeologik qazilmalarni amalga oshirish, madaniy merosni avaylab saqlashdan tortib, ularni keng jamoatchilikka tanitishgacha bo'lgan barcha jarayonlarni qamrab olgan. Sirdaryo viloyati turizm va sport bosh boshqarmasi xodimlari bizni yana bir ajoyib maskanga taklif etishdi. To'g'risini aytsam qanday joyligini o'zim ham bilmayman. Ajoyib deyishimga sabab ular ishonch bilan aytishdiki, bu joy sizga albatta yoqadi. Ko'ramiz, kutilmagan va bizni qiziqtirayotgan joy qanday ekan. Manzil sari olg'a. Mana bu biz uchun kutilmagan sovg'a bo'ldi. Bilasizmi, hozir biz qayerdamiz? Hozir biz shundoqqina Sirdaryoning sohilidamiz. Ya'ni sohil ekoturizm dam olish maskanidamiz. Bilmadim, balki biz bu yerda baliq tutarmiz. Ko'ramiz, hozir ichim qizib ketyapti. Yaqindan daryoni tomosha qilmoqchiman. Bu manzil Sirdaryo viloyati, Sirdaryo tumani. Asalchi qo'rg'onida joylashgan. Shundoqqina daryo bo'yidagi bu makon allaqachon dam oluvchilarning sevimli maskaniga aylanib ulgurgan. Juda ham chiroyli manzara. Ushbu dam olish maskani hududi 13 gektarni tashkil etadi. Bu yerda 3 dam olish korpusi mavjud bo'lib, xorijiy va mahalliy sayyohlarni qabul qilish imkoniyatiga ega. Shuningdek, daryo bo'yida ham dam olish joylari hamda mevali bog'lar barpo etilgan. Bilasizmi, hozir biz nima qilamiz? Qayiq ovozi eshitilyapti. Topdingiz. Qayiqda sayohat qilmoqchimiz. Ketdik.
Tarık. Ha, kevoreyim. Onlar yan başı basmalı. Bunlar da saçı falan. Daryo Farg'ona vodiysining sharqiy chekkasida, Baliqchi qishlog'i yonida Norin daryosi bilan Qora daryo qo'shilgan joydan Sirdaryo deb ataladi. O'zbekistonning Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkent, Sirdaryo viloyati, Tojikistonning So'g'd viloyati va Qozog'istonning Janubiy Qozog'iston va Qizilo'rda viloyatlari bo'ylab oqib o'tadi. Biz hozir daryoning qoq o'rtasida to'xtab turibmiz, bilasizmi? Daryoga qarab turib, xuddi go'yoki daryo sokin deb o'ylaysiz, lekin daryoning tagida oqim juda ham kuchli. Adashmasam 22 metr deya ta'kidlab o'tishdi. Va atrofni kuzatar ekansiz, bu yerda juda ham ko'plab baliqchilar va dam oluvchilarni ham ko'rishingiz mumkin. Bilasiz, Misr daryo Markaziy Osiyodagi eng uzun daryolardan biri hisoblanadi. Va aynan bu yerda ekoturizmni yanada rivojlantirish uchun eng qulay hudud ekanligini ta'kidlab o'tmoqchimiz. Daryo ozani egri-bugri va ko'p joylarda orollar hosil qilib, tarmoqlarga ajralib ketgan. Yumshoq jinslardan tuzilganligi sababli, daryo qirg'oqlari ko'pincha o'pirilib tushib, jarlik tusini olgan. Sirdaryo Amudaryodan keyingi eng sersuv daryo sanaladi. Mazza qilib sayohatimizni amalga oshirdik. Navbat esa baliq oviga ketdik. Opa. Endi kutish kerak. Bilasizmi, dunyo bo'ylab telekanalda baliq ovi ko'rsatuvini ham ko'rgansiz. Aynan mana shu ko'rsatuvda ham ishtirok etganman va kutilmagan rekordni yangilaganman. Ya'ni eng ko'p baliq tutgan ishtirokchi men bo'lganman. Bugun ko'ramiz. Omad kulib boqarmikan? Yo'q. Qaysir ma'noda aytmoqchimanki, ya'ni o'sha baliq tutish ham bu insonning hobbilaridan biri hisoblanadi. Bu asab tinchlantiradi va butun bir borliqni unutasiz, faqatgina fikringiz aynan mana shu baliqda va mana shu sokinlikda bo'ladi. Kichkinagina balu, lekin shunisiga ham shukr qilamiz. Omad qarang, bir pasta kulib boqdi. Hozir buni selfie qilishimiz kerak. Axir Sirdaryodan o'z qo'llarim bilan baliq tutdim. Baliq qo'y, bir pastgina chida ber. Narsa degan bo'lsam, atigi 3 tagina baliq tutdim. U ham bo'lsa juda ham bir katta bo'lmagan baliqlar, lekin shunisiga ham shukr. Sababi ertalabdan kechgacha o'tirgan baliqchilarning qarmog'iga umuman baliq tushmagan paytlar ham bo'lgan. Lekin aynan mana shu yerning xodimlariga alohida rahmat aytmoqchiman, sababi ular birozgina ko'maklashib yuborishdi va baliqlarim sonini ko'payishiga o'z hissalarini qo'shdi. Endi esa ulardan qovurib yeymiz.
Buna qarang, shu yerda ham o'zbegimning mehmondo'stligini ko'ramiz. Bir zumda baliqlar tozalanib, ulardan mazali taom tayyorlashga kirishildi. Tayyorlanganligini jarayonlarni ko'rdingiz mana. Endi ta'mida ham bir baho berasiz. Oling qani. Bilasmi o'zi, baliqga juda ham bir shinavandasi emasman. Lekin bu baliqga gap bo'lishi mumkin emas. Mazasi ayniqsa tabiiy sharoitda boqilgan, tabiiy sharoitda tutilgan daryo balig'iga so'z ochiz. Faqat buni yeyish kerak. Yoqimli ishtaha, oling. Bugun biz uchun maroqli kun bo'ldi. Qayiqda daryo uzra sayr qilish, baliq ovlash, baliq xo'rlik va mana bunday gulxan atrofida sokin va jonli qo'shiq tinglash bilan bu manzilda dam olish qanchalik maroqli ekanini his qildik. Shunda qalbim tanida yonib. Shundan beri dilimda oting. Shundan beri dilimda yoding. En gullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Keltirib senga bergani kechagidek hamon esimda har soniya har on esimda eng gullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Sen edi bedor yuragim. Muhabbat bor derdim dunyo yukunda. Men ham sevgilimni uchratarmidim. Yomg'ir shovullagan shunday bir kunda. To'g'ri endi garchi yomg'ir bo'lmasa-da, lekin daryoning shundoqqina sovuq tafti bizga urib turibdi. Uning sovuqqina taftini his etib turibmiz. Va bugungi kunimizga aslo achinmaymiz va bugun biz o'zimiz uchun yana yangi maskanlarni kashf etdik. Qolaversa sizga ham maslahat bergan bo'lardik. Bu yerga o'z yaqinlaringiz bilan albatta tashrif buyuring va aslo bundan asos chekmaysiz. Ertaga yana biz Sirdaryo bo'ylab kichkina sayohatimizni davom ettiramiz. Shuvay deb Majnun tol bir kun chiqqan emish buloq bo'yiga.